taloq degan so'z bugun ko'payib ketyapti. Yosh-yosh yigitchalarimiz arzimagan sabablarga taloq deb o'rayapti. O'zlaricha erkakchilik, g'urur, oriyat mana shu taloqni aytib o'rishlik ayolni bir kerak bo'lsa tanbeh berib qo'yish degan tushuncha bilan taloq degan so'zlarni qo'rqmasdan aytib yuborishyapti. Allohni arshini larzaga keltiradigan ish bu. Taloq so'zi moddiy va ma'naviy tugunni yechish ma'nosida tushunsak bo'ladi. Taloq degani tugunni yechish. Nikoh tugunini, nikohning bitimini yechish degan ma'noda. Endi dinimizda taloq berishlik albatta erkakning kafolatidagi ish. Lekin erkakka berilgan bo'lsa-da, erkak kishi juda mulohazali bo'lishi kerak. Urushib qolganda, jahlin chiqarib olganda taloq aytaveradigan so'z emas bu taloq. Taloq bu chorasizlikdan, ikki taraf keldi, kelishuvlar, nasihatlar o'rtaga tushadiganlar bo'ldi, hamma ish amalga oshdi, hech yo'l qolmagandan keyin kattalarning maslahati bilan nima qilsam bo'ladi deganda oxirgi chora endi hech imkon qolmadi yashashlikka. O'shandagina taloq aytiladi. Jahl chiqib ketganda taloq aytilmaydi. Kelin ozgina xato qilib ish qilib qo'yganda taloq aytilmaydi. Men bir yigitni bilaman. 76 yil tug'ilgan bu shu yigit bizga juda yaqin yigit. Otasi bor, onasi bor. Lekin ota-onasini ikkalasini ham o'zgacha turmushi bor. Shu yigit birinchi farzand bo'lib tug'ilganda ota onasiga taloq bergan. 3 taloqni aytgan. Xullas turmushi bo'lmagan. Kelinni otasi bolani olib qolganda qizini turmushga berib yuborgan. Haligi go'dakni otasi ham boshqa turmush qurib ketgan. Hozir bugun bizni shu safimizda shunaqa yigit bor. Otasi bor, onasi bor. Borib ko'rib turadi, lekin otasini o'zini oilasi bor. Onasini o'zini turmushi bor, farzandlari bor. Mana shunaqangi bir taqdir uni boshiga tushgan. Taloq so'zini e'tiboridan. Ota bor, ona bor, didorga to'ymagan, otasini, onasini chehrasini sog'inib yashayotgan yigit bugun bizning safimizda bor shu yigit. Ana taloqni xatari, taloqni insoniyatni taqdiriga ko'rsatgan ta'siri azizlar.